Qachondan beri bir o'y kaminaning hushida. Bir she'r yozdim, yoronlar, haqiqat og'ushida. Qancha vaqtki bir doktor portlatadi tarmoqni, asli undan o'rgandim shodon kulib yurmoqni. U ko'rmagan mavzu yo'q, u kirmagan yurak ham. Bema'nilik topmaysiz, paydo bo'lar kerakda. She'rim uzun, eshitib demang, vaqti ko'pdir-da, yozmay desam dil qo'ymas nomer 1 doktorga. Bu safar she'rmas, asli xalq so'zlarini jamladim. Barcha yaxshi insonga yoqadi deb o'yladim. Xonimlar u jonimlar, like, podpiska kerakmas. Ischanov janoblari bitta kulib qo'ysa bas. Axir u bizlar uchun gapiradi tinmasdan, ba'zi doktorlar kabi bahonalar qilmasdan. So'zlari quloqqa emas, yuraklarga boradi, tibbiyotga daxli bor, har sohani yoradi. Bardam bo'ling Ischanov, ishonchimiz tog' qadar, o'zbeklarning hayoti bo'lsin gulgun bog' qadar. Sizday farzand o'stirgan onangizni suydim men, onaman-ku yurakdan biram havas qildim men. Qani bo'lsa ilojim, suhbatini olardim, biram dilda gapim ko'p, savollarga o'rardim. Onaning doktor o'g'li ham aqlli, yoqimtoy, tarbiyasining siri bordir axir, hoynahoy. Jon jon derdim, ulg'ayib farzandim sizday bo'lsa, xalqqa tegib foydasi shirin rahmatlar kelsa. 1000 bemorni o'limdan qutqargan ham o'zingiz, befarzandga umidlar tutqazgan ham o'zingiz. Pandlarga qilib amal endi sokin asablar, o'zbeklardan qolsin der sog'lom nasl nasablar. Eng qizig'i ko'ngilsiz er xotinlar yarashdi, bir-biriga sovuqmas, o'tli-o'tli qarashdi. Jajji bolajonlarga g'amxo'rligi boshqacha, millionlar duo qilar 7dan 100 yoshgacha. Eh, do'st-u dushmanlarim, so'zlarimga kulmanglar, bari Xudodan deya jahl qilib qolmanglar. O'sha Alloh amrsiz ro'y berarmi biror ish? Shu inson sabab bizni tark etdi ming-ming tashvish. Tilda doim zo'r niyat, hech bo'lmadi kandasi, ishonaman Ischanov Alloh suygan bandasi. Nohaqlikdan sado yo'q, to'g'rilik tarafchisi. Aziz Alloh buyurgan shifolar sababchisi. Ming-ming mo'jizalarning ortishimi Ischanov? Buyuk Ibn Sinoning qaytishimi Ischanov?